O'zbekistonda beqaror ob-havo kuzatilishining sababi nimada? Xususan beqaror ob-havo holati O'zbekiston hududi uchun, ayniqsa mart oyi uchun o'ziga xosdir sababi. Yil davomidagi oylarni qaraydigan bo'lsak, eng beqaror ob-havo holati aynan mart oyida kuzatiladi. Bu degani, demak, mart oyida kunni birdan isib ketishi va ana shunday tarzda sovib ketishi bilan, demak, boshqa oylardan ajralib turadi va xususan mart oyida ham demak atmosfera yog'inlari ko'p miqdorda yog'ishi bizni doimiy kuzatib boramiz. Ayni damda mart oyida sovuq ob-havo kutilyaptimi? Mart oyini demak ushbu haftaning oxirida sovuq ob-havo kirib kelishi kutilmoqda, xususan shanba kuni havo harorati demak 0 gradusdan pastga tushishi va kuchli yomg'irlar kuzatilishi kutilmoqda. Shuningdek, demak yomg'ir qorga aylanishi mumkin joylarda. Demak, yakshanba va dushanba kuni ana shunday sovuq ob-havo saqlanib turadi. Dushanba kundan haftadan keyingi, demak, kunlariga borib havo harorati demak yana ili boshlaydi. 22 gradusgacha ili boradi. Havo harorati. Havo haroratining bu darajada sovishi mart oyi uchun normal holat hisoblanadimi? Boy yuqorida ta'kidlab o'tdim, mart oyi bu beqaror havo kuzatilishi bilan ajralib turadi. Shuning uchun buni demak bunday holatlar oldin ham kuzatilgan. Xususan 1998-yil aynan mart oyida demak atmosfera yog'inlar juda ham ko'p yoqqan, 9 kun davomida atmosfera yog'inlar yoqqan qor ko'rinishda ham. Shu jihat bilan olib qarasak, beqaror ob-havo holati nafaqat O'zbekiston balki O'rta Osiyo mintaqa uchun o'ziga xos oydir. Mamlakatimizda kuzatilayotgan mana shunday noqulay ob-havo sharoiti ekinlarga qanday ta'sir qiladi? Albatta, mana fevral oxirida bo'lgan kunni keskin sovib ketishi albatta ko'p ekinlarimiz, xususan mevali daraxtlarimizga ziyon yetkazdi. Buning sababi shuki, fevral oyida 3 marta anomal holat kuzatildi. Bu anomal holat ikkinchisi fevral oyida, demak, havo harorati 23 gradus issiqqacha chiqib ketdi. Bu fevral oyi uchun butun kuzatishlar davri 150 yil uchun rekord darajada bo'ldi. Va ana shunga mos ravishda, demak, mevali daraxtlarimiz kurtak ota boshladi. Ya'ni erta uyg'ona boshladi va uni oxirida, demak, fevral oyi oxirida aynan qish mavsumiga xos ob-havo yana kuzatildi. Bu ob-havoni oqibatida biz qishloq xo'jaligida zararlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Hammamizga ma'lumki, qish fasli sovuq keldi. Bu yoz faslining issiq kelishidan dalolat beradimi? Bilasizmi, men qish faslini unaqa sovuq keldi deb aytmagan bo'lardim. Qish fasli o'ziga xos ob-havo holatini kuzatganligi bilan ajralib turdi. Xususan yanvar oyidagi anomal holatlar, kunni, demak, me'yordan 7-9 gradusga yuqori isib ketishi yoki sovib ketishi anomal holatlar, fevral oyidagi anomal holatlar. Umuman olganda ushbu qish, o'tib o'tgan qish ko'p yillik me'yorga nisbatan aytadigan bo'lsak, me'yor atrofida bo'ldi. Lekin qishdagi ob-havo holatiga qarab turib, yozdagi ob-havoni uzoq muddatli prognozlash amaliyoti hozirda yo'q. Uzoq muddatli prognozlar odatda maksimal oy uchun beriladi. Global isish butun dunyoda kuzatilayotgan jarayon hisoblanadi. O'zbekiston 2021 yildagi yozning issiq kelishi uchun qanday tayyorgarliklar amalga oshirmoqda? Bilasizmi, iqlim o'zgarishi, hozir iqlim o'zgarishini ko'pgina mutaxassislarimiz bu global isish bilan ifodalayapti. Iqlim o'zgarishi nafaqat global isish bilan belgilanadi, balki iqlim o'zgarishi atmosferadagi jarayonlarni o'zgarish bilan ham ifodalash mumkin. Xususan, ob-havo holatini belgilab beruvchi 15 ta sinoptik jarayonlar bor. Ana shu sinoptik jarayonlarni O'rta Osiyo hududiga, xususan O'zbekiston hududiga kelishi, tartibi, ya'ni biridan keyin birini kelishi, qancha muddat davom etishi va u qanaqa ob-havoni o'zi bilan olib kelishi belgilangan, demak, qonuniyatlari bor, o'ziga xususiyatlari bor. Iqlim o'zgarishi aynan hozirgi aytayotgan boyagi sinoptik jarayonlarni turlarini, ya'ni bu turdan keyin keyingi turdagi kelish tartibini buzib yubormoqda. Va shuni hisobiga bizda keskin ob-havoni keskin o'zgarishi kuzatilmoqda. Birdan kun isib ketishi yoki bo'lmasam birdaniga, demak, kunni sovib ketishi holatlari kuzatilmoqda. Volga bo'yidan Yevropa va Rossiya bilan kirib kelyapti. Mana hafta oxirida kutilayotgan sovuq ob-havo, ya'ni sovuq va nam ob-havo massalari bu asosan Volga bo'yi va Rossiyaning Yevropa hududlaridan bizga u yerda shakllangan, demak, havo nam va sovuq havolar kirib kelishi kuzatilmoqda 13-14 mart kunlari.
Yurtimizda Navruz bayrami arafasida qanday ob-havo kutilyapti? Bilasizmi, gidrometeorologiya xizmati markazi tomonidan ob-havo prognozlari 6 kungacha bo'lgan uzoq muddatda prognozlarni rasmiy ravishda tayyorlab boradi. Demak, bu aniq ma'lumotlar hisoblanadi. Men aytishim mumkinki, 18-mart sanasiga, demak, bizda hozir yog'ingarchilik kuzatilmayapti, demak, havo ochiq bo'lishi kutilmoqda. 19-20-mart sanalarida yana bizda nisbatan nam havo oqimlari kelishi kuzatilmoqda. Lekin bu Angliyadagi bo yuqorida aytganlarni hisobga olgan holatda mart oyi bu beqaror ob-havo bilan boshqa oylardan keskin ajralib turadi. Ob-havo holatini 3 kunlik prognozini bergan taqdirda ham, demak, u 3-chi kundagi ob-havo bergan prognoz o'zini oqlanishi, demak, ehtimoli kamayib ketadi. Uni o'zgarish xususiyatiga, xususan shu yerda mana bir narsa aytish mumkin. Ko'pgina biz aholimiz to'g'ridan-to'g'ri mobil ilovalar orqali, xususan masalan GISMET yoki Yandex orqali ob-havolarni kuzatib boradi. U yerdagi ob-havoni prognozini tayyorlaydigan bu inson omili emas, ya'ni kuchli mutaxassislar tayyorlamaydi. U yerda demak mashina model hisoblab chiqadi. Model qanaqa hisoblanadi? Model demak ko'p yillik ma'lumotlarni olib turib, ya'ni takrorlanish shassatasiga bog'liq holda kuzatib boriladi. Eng qizig'i shundaki, masalan biz 6 kunlik bergan prognozimizni to'g'rilab borish imkoniyatiga ega emasmiz, ya'ni prognoz berdikmi, doimiy shu prognozim o'zini shu kungacha oqlab bormoqda. Demak, boyagi onlayn ob-havo prognozlarida doimiy ravishda nima qiladi? Bu ob-havo prognozlarini to'g'rilab boradi. Boshqacha qilib aytganda, to o'zini oldiga, yaqiniga, ko'zini oldiga kelgandagina aniq prognoz etadi. Prognoz, ob-havo prognozi uzoq muddatli prognoz tayyorlash juda ham murakkab jarayon, sababki atmosfera fizikasi da atmosfera jarayon har bitta elementni o'rganish, har bitta elementni kuzatish doimiy ravishda, bu uni tahlil qilish va uni O'zbekistonni tabiatini hisobga olgan holatda, O'zbekistonni relyefini hisobga olganda, O'zbekiston iqlim sharoitlarini hisobga olgan holatda kuchli uzoq muddatli, demak, tajribaga ega bo'lgan mutaxassislar tomonidan tahlil qilingan holatda prognoz tayyorlanib boriladi. Boyagi onlayn prognozlash mashinalari esa bunday imkoniyatlarga ega emas. Aynan yoz oylarda shunaqa holatlar bo'ladiki, uyimizdagi termometrning gradslar umuman boshqacha haroratni, O'zgidrometeorologiya xizmati esa umuman boshqa haroratni ko'rsatadi. Bunga sabab nima? Ba'zilar aytadi, O'zgidrometeorologiya xizmatlari haroratni pasaytirgan holatda beradi degan narsalar ham tug'iladi-da. Bu juda ham qiziqarli savol. Bu savol bo'yicha juda ko'p joylarda murojaat qilishgan, xususan davralarda, boshqa, demak, joylarda bu savolga oddiy javob berish mumkin. Masalan, siz aytdingiz, uyimizdagi termometr. Uyingizdagi termometr savol sizga qayerda turadi? Uyingizdagi termometr biron bir narsaga osib qo'yasiz. Bu ob-havonda juda ham nozik jihatlari bor. Xususan havo harorati qanday aniqlanadi? Degan savol birinchisi. Havo harorati belgilangan tartibda 2 metr balandligida maxsus shkafchani javon ichida joylashgan nam va quruq termometrlardan olingan havo harorat asosida beriladi. Bu narsani Butunjahon meteorologik tashkiloti tomonidan, demak, belgilab qo'yilgan xalqaro norma asosida bajariladi. Uyingizdagi termometr, uyingizdagi termometrga ta'sir etuvchi omillar ko'p, xususan yer harorati ta'siri yoki bo'lmasam, demak shiftimizni teyga qo'yib qo'ysak, demak, o'tdagi havo haroratining ta'siri. Bu narsalar hammasi nimadan kelib chiqadi? Bilasizmi, mana shu narsani e'tibor etish joizligini bilaman. Insoniyatda bundan keyin asta-sekin shakllanib boradi. Iqlimiy ong, iqlimiy madaniyat tushunchasi. Iqlimiy ong nima? Iqlimiy ong bu ko'plik iqlim ma'lumotlarini bilish, tushunish, anglay olish bo'lsa, iqlimiy madaniyat aynan unga mos ravishda unga rioya etish. Qachonki biz insonlarda iqlimiy ongni rivojlantirib, iqlimiy madaniyatga, demak, rioya etishlarini ta'minlay olsak, biz iqlim o'zgarishi bizga keltiradigan salbiy oqibatlarni, zararlarni yumshatishimiz mumkin bo'ladi. Yana qaytaraman, tabiat inchiqlari oldida insoniyat ojiz. Buni boshqarishi hozirgi kungacha imkoniyati yo'q. Faqatgina bitta vaziyat bilan biz holatdan chiqishimiz mumkin. Bu qanday qilib? Demak, biz oldindan aniq prognozlab kutilayotgan xavfli gidrometeorologik hodisalar aniq prognozini aytib, ana shu xavfli gidrometeorologik hodisalar keltirishi mumkin bo'lgan zararlarni baholab, o'sha zararlarni bartaraf etish, yumshatish bo'yicha aniq chora-tadbirlarni ko'ra olsakgina biz, demak, bu holatdan chiqishimiz mumkin bo'ladi.
İctimai tarmoqlarni kuzatdikki, o'tgan yili hattoki kuchli shamol uylarni tomigacha uchirib ketdi-da. Mana shu holatlar bo'yicha O'zgidrometeorologiya xizmat xodimlari oldindan qayd etganmidi mana shu holatni? Bilasizmi, Gidrometeorologiya xizmat markazi tomonidan kuzatishlar olib boriladigan o'zi maxsus meteorologik stansiyalarimiz, kuzatish punktlarimiz bor. Bu tabiat hodisasi shunaqangi jarayonki, bu siz aytayotgan jarayonlar lokalni shamol deb atash mumkin buni, ya'ni kichik bir hududda issiq va sovuq havo massalari demak bir-birini to'qnashi bir-biridan bir-biriga yaqin kelishi oqibatida shakllanadigan shamol oqimi kichik bir hududni qamrab oladi. Afsuski bu hududda bizning meteorologik stansiyamiz yo'q. Bilsangiz, agar mana hammamiz yaxshi bilamiz, prezident qarorida bu narsalarni ko'p aytib o'tdik. Ya'ni respublika hududi bo'yicha ana shunday hodisalarni aniq hudud bo'yicha prognoz berish uchun yoki aniq miqdorini demak qayd etish uchun ana shu hududlardagi meteostansiyalar soni ortib borishi kerak. Ya'ni meteostansiyalarimiz tarmog'i, gidrometeorologiya xizmat tarmog'i zichlashtirilishi kerak. Bizda hozir mana 320 dan ortiq kuzatish punktlari bo'lsa, jamiki kuzatish punktlari turlarga bog'liq holda. Aslida bu kuzatish punktlarining sonini biz sekin-asta bizda demak dastur tasdiqlangan prezident qarori bilan dasturga mos holda biz uni kengaytirib boramiz. Kengaytirib borish natijasida yuqorida siz bergan savoldagi kuzatish oqibatlarini prognozlash imkoniyati yana ortib boradi. Afsuski, hozirgi kunda aniq bir hudud uchun, kichik bir hudud uchun qayd etilgan ana shunday hodisalarni prognozlash imkoniyati cheklangan. Demak, o'tgan yil aynan mana shu hodisa bo'yicha aholi vakillari ogohlantirishga ulgurilmagan. Ogohlantirilishga ulgurmagan deb atash noo'rin bo'ladi. Ogohlantirilgan butun xalq, demak, butun bir hudud uchun, region uchun, bir viloyat uchun, voha uchun yoki vodiy uchun alohida beriladi shamol tezligi, masalan, 15-20 metr taslim sekundgacha. Lekin ana shu vohadagi kichik bir hududda tabiat hodisasi bo'ladiki, kichik bir hududda qaysiki bizni meteorologik stansiyamiz joylashgan hudud. Ana shu hududda qayd etilgan, demak, hodisa haqida gidrometeorologiya xizmati markazi demak kichik bir hududdagi prognoz berish imkoniyati yo'q.